Assalomu alaykum YouTube chorish qozlari. Shu rossiyskina bolasi bor, birinchi qorin. G'onajon, shuni sizlarga bir video abzor qilib ko'rsatib beramiz. Atay holati zo'r. Setkamiz 1 metrlik setka, shuni atay yarmidan baland turibdi. 11 kunlik bo'zakcha. G'onajon. Holati sastiyanalari zo'r. G'onajonimiz yo'q. Ko'rishingizlar mumkin. Manzilimiz Namangan viloyati, Chust tumanida. Holati ideal. Orqalarini ham ko'rsatib o'taman. Bo'zakchamiz zo'r, orqalari ham karobka. Buni narxiga keladigan bo'lsak, narxini 3 million so'm deyapmiz, aytaylik, kelishtirib beramiz. Telefon numaramız 90'lik 050 0760.